Mazar-ı Şerif şəhərinin şərqi qismi sahəsindəki sənət parkda bundan 5 il əvvəl oziq-ovqat, kiyim-kechak və quruluş modellərini işləp çıxaruvçi qarib 300-lik korxona fəaliyyət qilardı. Rasmiy hisobotlarga ko'ra, bu korxonalar Afg'oniston shimoli viloyatlarining bu kabi mahsulotlarga bo'lgan ehtiyojining 25%ini ishlab chiqarardi. Ammo hozir bu sanoat parkidagi korxonalardan oz qismi andasanda faoliyat qiladi. Qolganlari esa faoliyatlarini to'xtatgan. Mana bu korxonada qurilish modellari ishlab chiqariladi. Butun korxonada faqat 2 kishi ishlamoqda. Korxona mudiriga ko'ra, 6 yil oldin korxona ish boshlaganida 30 nafar ishchi bor edi. Iliga 15 tundan 20 tunga qadar mahsulot ishlab chiqarardi. Ammo qurilish ishlari kamaygani bois uning korxonasi faoliyati sustaygan va ishchilari soni ozaygan. Ishchilar soni kamaytirildi. 25 nafar ishlardi. Hozir bu tadodni 5 nafarga ozaytirdik. Shu hozir biz sim joli ishlab chiqaryapmiz. Agar aniq hisob qilinsa, bu xodimlarning oyliklari korxonaga tovon bo'layapti. Bu sanoati portlar shimolda nobarqarorliklar avj olgani, hamda O'zbekistonda afg'on tojirlari va sarmoyagozorlari uchun qulay tijorat va sarmoya o'tkazish zaminlari mayo etilgani sabab faoliyatlari to'xtab qolgan. Bir tadod afg'on tojirlari ham o'z sarmoyalarini O'zbekistonga olib o'tgan. Ison Zafar Mazori Sharifdagi tojirlardan biri. Uning shirkati O'zbekiston va Qozog'istondan un, bug'doy kabi mahsulotlarni Afg'onistonga vorid qiladi. Ammo yaqinda sarmoyasidan bir qismini O'zbekistonga o'tkazib, u yerda shirkat ochgan. Ko'p sharoitlar yaratib bergan, joy sotib bergan san'atkorlar uchun, yer alohida ajratib qo'ygan san'at qilish uchun, turish joy bergan. Afg'onistonga bo'lsa qiyinchiliklar juda ko'p. Bu gumruklarga qiyinchilik bor, boshqa oldi sotdilarga, bu muomalalarga qiyinchilik topilgan, ana shu masalalarda. Baliq tijorat o'tog'ining ma'lumotlariga ko'ra, oxirgi 5 yilda umumiy hisobda millionlab dollar sarmoya Afg'oniston shimolidan asta-sekin xorijga chiqarilgan. Bu o'tog' mas'ullarining aytishlaricha, o'tgan 1 yil ichida 100 dan ortiq shirkatlar Afg'oniston shimolidan O'zbekistonga sarmoyalarini olib ketgan. Termiz yangnishasi bo muqomot shundoshim viloyat Surxondaryo. Biz bir yil oldin Surxondaryo viloyati mas'ullari bilan muloqot qilganimizda qarib 90 ta afg'on shirkati bu yerda sarmoya yotqizish uchun ro'yxatga olingan deyishdi. Ammo qarib 2 oy oldin borganimda bu tadod birizi 90 ta shirkatga yetgan deb aytishdi. Bu o'zi katta raqamni ko'rsatadi. Sarmoyalar miqdori kamayganiga qaramay, Balx viloyati O'zbekiston bilan qo'shni bo'lgani, O'zbekiston bilan bog'lovchi temir yo'l mavjudligi sababli Afg'onistonning eng muhim tijoriy shaharlaridan biri bo'lib qolmoqda. Ishlab chiqarish sohasini saqlab qolish uchun rasmiylar sarmoyalarni ushlab qolish va yangilarini jalb qilish choralarini tatbiq etishlari kerak bo'ladi. Hayot Shayboniy, BBC, Mazori Sharif.